Assalomu alaykum aziz bolajonlar. Salomat mısınız? Kasal bo'lmay, sog' omon o'ynab, kulib, chopqillab yuribsizmi? Men behudaga kasal bo'lmay yuribsizmi deb so'ramadim. Chunki yaxshi ovqat yeydigan, ha deb injiqlik qilmay, ovqat tanlamaydigan bolalar sog'lom bolalar bo'ladi. Ovqatni yaxshi yemay, bular bo'lmasga injiqlik qilib, uni yemayman, buni yemayman deb likopchasini surib qo'yadigan yoki faqat shirinlik yeydigan, yo meva yeb, sharbat ichadigan bolalar ham ovqat yemaydigan bo'lsa, baribir sog'lom bo'la olmaydi. Shu bois kattalar pishirgan shirin, quvvatga boy ovqatlarni har kuni yeyish kerak. Ana shundagina bolajonlarimiz sog'lom, baquvvat bo'lib katta bo'lishadi. Hozir men sizlarga Bahodirlar bo'tqasi haqida ertak aytib beraman. Diqqat bilan tinglang. Bor ekan u yo'q ekan. Qadim zamon emas, shu zamonlarda Karim degan bola bor ekan. Uning Rahim degan o'rtog'i bo'lgan ekan. Ikki o'rtoq bog'chada birga o'ynab katta bo'lishibdi. Maktabga ham birga borishibdi. Karim baquvvat, sog'lom bola ekan. Rahim esa nimjon, salga yo'talib, kasal bo'lib qolaverar ekan. Karim yoz kunida ariqdagi muzdek suvda mazza qilib cho'milar ekan. Rahim esa ozgina cho'miladigan bo'lsa, darrov yo'tali tutar ekan. Qish kunlarida Karim chang'isini olib, qorda mazza qilib o'ynar ekan, uchar ekan. Rahim esa qorda ozgina o'ynaydigan bo'lsa, darrov issig'i chiqib, tomog'i bo'g'ilib qolar ekan. Hamma nega Karim baquvvatu, Rahim nimjon deb hayron qolishar ekan. Buning sababi esa oddiy ekan. Karim bog'chada ham, uyda ham kattalar pishirgan ovqatlarni mazza qilib yerkan. Shirinlikni ham, mevani ham, sharbatni ham kattalar bergan vaqtidagina yeb icharkan. Undan tashqari u buvijoni, oyijoni pishirib bergan sholg'omli, har xil ko'katlarga boy sho'rvaga nonni to'g'rab, mazza qilib ichib olar ekan. Buvisi bu kabi ovqatlarni Bahodirlar bo'tqasi deb nomlar ekan. Karimjon bolam, kel, Bahodirlar bo'tqasini yeb ol desa, Karim darhol qo'llarini yuvib, Bahodirlar bo'tqasini paqqos tushirar ekan. Xuddi shunday ovqatni Rahimning buvijoni pishirib bersa, burnini jiyirib, ichmayman der ekan. Bu shifo baxsh, ich jon bolam, yegin desa ham, yemayman deb bitta shokoladmi, olmami yer ekan yoki bir piyola sharbat ichib, bir ikkita pechenyeni yeb to'ydim derkan. Shuning uchun ham ozg'in, ranglari rangpar bo'lib yurarkan. Bir kuni ikki o'rtoq mahalla chekkasidagi tepalikka chiqishibdi. Tepalikda rosa o'ynashibdi. Bir payt shamol turib, bolalarni uzoqlarga uchirib olib ketibdi. Bolalar shamol bilan rosa olishibdi. Bahodirlar bo'tqasini yegan Karim yengini shimarib, shamol bilan jang qilibdi va uni yengibdi. Rahim esa nimjonligidan Bahodirlar bo'tqasini yemagani uchun ham shamolga kuchi yetmabdi. Shamol uni yana uzoqlarga olib ketayotganida uning ortidan do'sti Karim chopibdi. Shamolni mushtlari bilan urib, do'stini oyoqlardan mahkam ushlab olib, uchib ketayotgan joyida bor kuchi bilan oyoqlaridan tortib, yerga tushiribdi va do'stini mahkam quchoqlab, uni qutqarib olibdi. Shamol Karimning Bahodirlar bo'tqasi yeganini bilib qolibdi va unga kuchi yetmasligini anglab yetibdi. Hamda qo'rqqanidan uzoq-uzoqlarga uchib yelib ketibdi shamol. Shunda Rahim do'sti Karimga minnatdorchilik bildiribdi. Karim esa Rahim o'rtog'iga: "O'rtoq, endi sen ham uyingda Bahodirlar bo'tqasini yegin. U juda shirin va bizni kuchli qiladi", debdi. Rahim do'sti Karimga Bahodirlar bo'tqasini yeyishni va'da qilibdi. Rahim ham endi nimjon bo'lmay, baquvvat bolaga aylanibdi. Yozda do'sti Karim bilan mazza qilib muzdek suvda cho'milsa ham, qishda qor bo'ronlar o'ynab, chanada uchsa ham sira-sira kasal bo'lmabdi. Shu ikki do'st Bahodirlar bo'tqasini yeb, mahalladagi eng kuchli bolalarga aylanibdi. Mana ko'rdingizmi aziz bolajonlar, kattalar pishirgan taomlarni yeb,
kuch to'plab, katta bo'lsangiz, albatta sog'lom bo'lasiz, baquvvat ham bo'lasiz. Endi navbatni ertakchi bolajonga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum bolajonlar. Hozir men sizlarga timsoh bilan o'rin aytib beraman. Bir bor ekan, bir yo'q ekan, bir kun bo'ri bo'l ekan. Bo'ri yurib ketayotgan ovqat topib ketayotgan ekan. Timsoh chiqib qopti, men ham qonim ochdi. Meni qonim ochdi, ovqatlay bir mashinani. Mashin bor. Maniyam mana ovqat ishlab yurgandim. Keyin ketdik bilda dur bo'lib ovqat topamiz. Ketibdi, ovqat ishlab yurgan ekan. Ovqat chiqib qopti. Keyin ovqat maza qilib yeyishdi. Shu bilan takimiz tamom bo'pti. Har kuni takrorlaganimdek, bugun ham hoziroq o'rningizdan turib, aziz bolajonlarim, yuz-u qo'l tishlaringizni yuvib, issiq o'rningizga kirib, miriqib uxlang va albatta shirin tushlar ko'ring. Ertaga sizlarni buyuk ishlar kutmoqda. Hozircha sizlar bilan xayrlashamiz. Xayrli oqshom, aziz bolajonlar.